assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari bugun sizlar bilan birgalikda kompyuterimizning kontekst menyulari haqida gaplashamiz ya'ni mana bu menyularimiz haqida demak bizda har bitta e, menyuga alohida to'xtalib o'tamiz bugun birinchi navbatda vid bo'limiga e, vid bo'limidan boshlaymiz ya'ni vid bo'limimizda bizda крупный значка обычный значка мелкий значка упордочи значка автоматический вравнязначки посселки отображать значки рабочий стола отображать кажет рабочий стола bo'limlari mavjud ya'ni viд bo'limida bizda mana bu uchchala крупный значки обычный значки мелкий значки bo'limlari nima vazifani bajaradi men мелкий значки o'tkazib qo'yganman agar обычный значкиga o'tkazadigan bo'lsam menda mana bunday ko'rib turganingizdek рабочий сtoldagi menyularimiz e, menyularimiz emas e, dasturlarimizning oynalari обычный ko'rinishga keladi ya'ni bu обычный rejimdagi ko'rinishi men buni melki значка o'tkazib kichraytirib qo'yganman ko'rinishi qulay va o'zimga удобный bo'lganligi uchun demak buni ko'rinishi sizga yoqmayotgan bo'lsa o'zingizga katta katta ko'rinishi yoqadigan bo'lsa крупный значка qilsangiz yanada kattalashadi va o'zingizga qulayga qo'yib olishingiz mumkin demak menda мелкий znaка turgani ma'qul tartibi buzilib ketadi tartibi buzilgandan keyin to'g'irlashga to'g'ri keladi demak bunda ham to'g'irlashimiz uchun sastirovka bo'limi bor bu haqda keyingi video darsimizda to'xtalib o'tamiz demak vitta упордачи значк автоматический ga o'tadigan bo'lsak endi упордачи значк автоматический рабочий стоldagi mana bu har xil joyda yotgan ikonkalarni bitta joyga to'plab beradi ya'ni bir marta bosadigan bo'lsak mana hammasini tartiblangan holatda katakchalarga moslashtirib joylashtirib berdi agar buni значк olib tashlaydigan bo'lsak shunchaki xohlaganimizdek qo'ysak bo'ladi bularni mana mana bunday qo'yganimizda hech qanday o'zi avtomatik ravishda tortib olmaydi птичка bosilgan holatda esa bunday olib kelsangiz ham o'zi avtomatik ravishda joyiga o'tib qolaveradi hech qanday o'zgarish ro'y bermaydi demak vid bo'limida yana verovniya значки посетк bular hozir hammasi savatchada turibdi ya'ni сетkada buni men птичка olib tashladim ko'rib turganingizdek demak endi men buni istalgandak qilib joylashtirishim mumkin va mana bu значк автоматическийni olib tashlaganimdan so'ng albatta ya'ni mana bunday ko'rib turganingizdek mana ilovalarimizni istalgandak qilib joylashtirib tashlashimiz mumkin mana hammasini bitta joyga yig'ib tashladik men buni endi значки по qiladigan bo'lsam tartibi o'zgarib har biri alohida alohida setkalarga joylashadi va keyin esa уп zinachka автоматическийga bossim hammasi bir boshidan tartiblangan holatga o'tib qoladi ho'p keyingi buyrug'imiz отображать значики рабочий стола demak mana bu rabochiy stoldagi значка птичкаni olib tashlaydigan bo'lsam bular ekrandan ko'rinmas holatga o'tib qoladi ekrandan xuddi o'chib ketgandek aks uh, etadi ekranda uh, agar sizni uh, kompyuterni yaxshi tushunmaydigan farzandingiz yoki okay, jiyanchalaringiz bo'lsa ular kompyuterda рабочий stolda kerakli narsalaringizni o'chirib yubormasligi uchun uh, shu funksiyadan foydalansangiz bo'ladi yana bir marta bosish orqali esa yana hammasi o'z joyiga qaytadi keyingi buyrug'imiz отображать значик гае отображать гаджет рабочий стола bu bizda mana bu bi yerda windows гаджет bo'limi joylashgan bu yerdagi gajet bo'limlari sizda рабочий stolda mavjud bo'lsa ana shu gajetlarni mana bu bi yerdan bir marta bosish orqali xuddi значка qilgan kabi o'chirib qo'yishimiz mumkin mana o'zingiz ko'rib turganingizdek keyin buni yoqadigan bo'lsak keyinchalik o'z holatiga qaytib yana yonib qoladi gаджetimiz bugungi darsimiz qisqacha shundan iborat edi keyingi darslarimizda kontekst menyularimizning mana bunday satirovka овит va qolgan barcha bo'limlariga albatta to'xtalib o'tamiz keyingi video darslarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling